Jins genetikasi o'rtoqlar. Qanaqa jinsli organizmlar bor? Erkak urg'ochi organizm. Erkak urg'ochi. Hammasiga xosmi shu? Hammasiga xos emas. Germafroditlar bor. Germafrodit. Keyin yana nima bor? Jinssiz usulda ko'payadiganlar bor. Ularga jins tushunchasi xos emas. Mana shunaqa. Shularga ham asosan bu hayvonlarga xos bo'lib ketadi. Hayvonlarga erkak urg'ochisi. Masalan, kiyiklar to'dasi deylik. Shu kiyiklar to'dasida erkak va urg'ochi kiyiklar mavjud. Shularning son nisbati necha? Nechta erkak, nechta urg'och bo'ladi o'ylaysiz? Birga bir bo'ladi. Ayrim jinsli organizmlarda, erkak urg'ochili organizmlarda jins nisbati birga bir. Ozroq farq qiladigan vaziyatlar bo'lishi mumkin, 49% ga 51%. Deyarli uncha farq qilmaydi. Odamlarda ham shunaqa, birga bir, erkaklar, ayollarning nisbati, hayvonlarda ham shunaqa. O'zi tabiat mana shuni moslashtirib olgan.